Mana bugun Qo'rg'ontepa tuman hokimligida hokimimiz hamda to'rala sektor rahbarlari bilan birgalikda fuqarolarni qabul kuni bo'lib o'tdim. Albatta, fuqarolarimiz o'zlarini muammolari yoki yoshlarimiz ichida, ayollarimiz ichida tadbirkorlik sohalarini amalga oshirish, tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish borasida yoshlarimizni ish bilan band qilish, ish o'rinlarini joriy qilish maqsadida juda ham ko'p bir o'zlarini muammolari bilan, o'zlarini fikrlari bilan kirishdi. Albatta, mana shu muammolarni joyida hal qilinganligi hamda muammolarga sohalar bo'yicha yo'naltirishlar berilganligi meni juda ham mamnun qildi. Ayniqsa Qo'rg'ontepa tumaniga kelib, aholi bilan suhbatlashganimda, Qo'rg'ontepa tumanida bo'layotgan bu bunyodkorlik ishlarini ko'rib xursand bo'ldim. Biz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan spikerimizni topshirig'i bilan joylarga kelib, ana shu joylarda olib borilayotgan loyihalar asosida olib borilayotgan bir mazmunli ishlarni, oilalardagi, mahallalardagi bo'lib o'tayotgan har bitta ishlarni ko'rish, o'rganish, ayniqsa prezidentimiz kecha yaqinda mana selektorda obod mahalla, obod qishloq yo'nalishi bo'yicha o'zini selektor yig'ilishini o'tkizdi. Bunda bergan topshiriqlari yuzasidan kelib, hokim bilan birgalikda maslahatlashib, bugungi ana shu murojaatchilar bilan birgalikda ularni muammolarini hal qilishga harakat qildik. Ajrim yoqasida turgan oilani bugun yarashtirdik. Hokimimiz tomonidan ularga chiroyli bir sovg'alar inom etildi. Albatta, oilada oila tinch ekan, mahallamiz tinch, jamiyatimiz tinch. Oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga, istaklarimizga qachonki oilamiz tinch bo'lsa, farzandlarimiz, ota-onalarimiz yonimizda bir xursandchilik bilan o'tirsa, oldimizga qo'ygan maqsadlarga erishamiz. Albatta, bugun mana shu xonadonni yarashtirganimizdan, hokimimiz bilan birgalikda, sektor rahbarlari bilan birgalikda borib, mana hozir shu jarayonda turibman, xonadonga borib, ular bilan suhbatlashib, ular bilan gaplashib, oilada albatta kelishmovchiliklar bo'ladi. Bu narsalarga e'tibor bermasligi, bir-birini kechirishi, bir-birini tushunishi, farzandlar tarbiyasida ana shu xonadonda o'tirgan keksalarimiz albatta ular uchun duolari kerakligi haqida gaplashib keldik, suhbatlashib. Yoshlarimiz ham o'zlarini yuragidan, tillaridagi so'zlarini aytishdi. Albatta, bu xatoliklar qayta qaytarilmasligini, farzandlarimiz kelajagi uchun chiroyli, namunali oila bo'lib yashashimiz kerak degan so'zlarini aytdi. Otaxonimiz, onaxonimiz yoshlarimiz uchun chiroyli duolarini qildi. Mana shunday kelishmovchilikka duch kelib qolgan yoshlarimiz o'rtasida ajrimlar bo'layotgan holatlarini albatta oldini olishimiz kerak. Yurtimizda kelishmovchilik ozgina oiladan chiqdimi, demak albatta u qanot yoyadi. Mahallaga ta'sir qiladi, jamiyatga ta'sir qiladi, farzandlarimizga ta'sir qiladi. Qadimda bu oiladagi ajrimlar juda uyat hisoblangan. Ana shu narsalarni inobatga olib ular bilan suhbatlashdik. Kelgusida albatta har fuqarolarimiz bilan, saylovchilarimiz bilan uchrashish jarayonida ularni nazorat qilib turishni o'z bo'ynimga oldim. Ana shu xonadondagi ana shu oila bekasini, turmush o'rtog'i bilan suhbatlashganimda albatta yanagi safar kelganingizda xursandchilik bilan bir piyola choyimizni ichib ketish tashrif buyuring degan so'zlarini aytdi. Yurtimiz mana shunday rivojlanayotgan bir paytda, yurtimizda bir keng ko'lamli ishlar amalga oshayotgan vaqtda xonadonlarimiz tinch bo'lishi kerak. Yoshlarimiz tarbiyasi bir barkamollikka o'sishi kerak. Yoshlarimizga yurtboshimiz ishonyapti. O'zbekistonimizning kelajagi yoshlarimiz qo'lida deyapti. Albatta, bu murojaat davrida mana shunday yoshlarimiz bilan ham suhbatlashdik. Tuman hokimi bilan bir chiroyli ishlarni oldimizga islohotlarni rejalashtirib oldik. Ertadan yana ana shu olib borishimiz kerak bo'lgan ishlarga, joylarga loyihalar asosida chiqamiz. Albatta, bu ishda o'zimizning hissamizni qo'shayotganimizdan mamnunman. Yurtimiz tinch bo'lsin.